Kontrafaktsiz oy oyligi doirasida 20 dan ziyod turli xorijiy brendlar nomi ostida sifatsiz va qalbaki kosmetika va parfyumeriya vositalarining yashirin sexi faoliyatiga chek qo'yildi. Bojxona xizmati organlari tezkor tadbir davomida yashirin sexdan 280 ming qutidan ziyod kosmetika vositalari vaqtincha saqlovga olingan bo'lib, ularning umumiy qiymati 10 milliard so'mdan oshmoqda. Xalqaro ekspertlarning tahlillariga ko'ra, kosmetika bozorida sifatsiz, qalbaki va noqonuniy kosmetik vositalar savdosi hozirga kelib, yillik o'rtacha 500 milliard AQSh dollariga yetdi. Bu esa dunyo bo'ylab umumiy savdoning 3.3% ini tashkil qiladi. Mamlakatimizda ham sifati kafolatlanmagan kosmetik vositalarning nafaqat bozorlar rastalarida, hattoki ijtimoiy tarmoqlardagi savdosi juda avj olgan. Bunda eng avvalo kosmetik narxlarning tashqi ko'rinishiga nisbatan narxining hayratlanarli darajada arzonligi xaridorlarni o'ziga jalb qilmoqda. Assalomu alaykum. Telegram kanalingizni kuzatib boraman. Sizlardan kosmetikani men optim ola olamanmi? Chunki narxlari juda arzon ekan. 1500-2000 Menga keyin u bu narsa toshirib yubormaydimi yoki qanaqadir sertifikatimi, hujjatimi bormi deyshadi. Shunaqada qanaqadir hujjatmi, sertifikatmi bera olasizlarmi? Qanaqa sertifikat? Bu naqa hech qanday hujjat bermaydi-ku. Unda hech nima yo'q. Hech qayerda ham bermaydi anaqa. Hujjat, hujjat degan nimalar? Umuman. Tovar qayerdan olasizlar? Xitoydan olamiz. Qlar arzon ekan. 6000 ga mana bu aloeni ko'rdim. 700 ga ishlab chiqarish, o'zimizdan ishlab chiqarish o'qildi. O'zimizda ham ishlab chiqariladimi? Buni sertifikatimi, sifatini tasdiqlaydigan hujjat bormi desa, shunaqa nimadir bormi hujjatlar? Bu mahsulotlar ortilgan yuk avtotransport vositasi kuni kecha Bojxona qo'mitasining targetlash va xavflarni boshqarish boshqarmasi, Toshkent viloyati Bojxona boshqarmasi tezkor tuzilmalari va yallama chegara Bojxona posti xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda to'xtatib qolindi. Bojxona ko'rigi davomida yuk avtotransport vositasiga hujjatlarda qayd etilganidek, kiyim, ilgich, turli ehtiyot qismlar, xo'jalik mollari kabi 13 turdagi tovarlar emas, aksincha hujjatlarda umuman qayd etilmagan 21 turdagi tovarlar, shu jumladan yuz uchun krem, losyon, yuz niqobi, ifor taratuvchi suyuqliklar, surma kabi kosmetik vositalarning idish va qutilari, ularni ishlab chiqarish va qadoqlashda foydalanadigan turli xom ashyo, yorliq va himoya qatlamlari borligi aniqlandi. Ularning umumiy qiymati esa dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra 3 milliard so'mdan oshmoqda. Ushbu qadoqlarda mahsulot xorijda ishlab chiqarilganiga doir ma'lumotlar yozilgan bo'lsa-da, aslida mazkur soxta qalbaki kosmetika vositalari keyinchalik ichki hududdagi biron yashirin yoki qo'lbola sexlarda tayyorlanib, qadoqlanishda dalolat beradi. Bojxona qo'mitasining tezkor tuzilmalari tomonidan huquqni muhofaza qiluvchi boshqa organlar bilan hamkorlikda ushbu tovarlar yetkazilishi nazarda tutilgan manzil aniqlandi. Natijada Bo'ka tumanidagi omborlardan birida xorijiy brendlar nomi ostidagi kosmetika va parfyumeriya vositalarining qalbaki nusxalarini ishlab chiqaruvchi yashirin sex faoliyati fosh qilindi. Sexda Yevropa mamlakatlari, Koreya, Birlashgan Arab Amirliklari, Xitoy kabi davlatlarning 20 dan ziyod turli mashhur brendlari nomi ostida ishlab chiqarilgan 280 ming donadan oshiq sifatsiz va qalbaki kosmetika va parfyumeriya vositalari hozirda vaqtincha saqlovga olingan bo'lib, ularning umumiy qiymati 10 milliard so'mdan oshdi. Bizning amaliyotda shunday holatlar bo'ladiki, bemorlar o'zlariga tavsiya etilmagan, ya'ni o'rtog'idan, qarindoshidan, qo'shnisidan eshitgan har xil krem yoki kosmetik vositalarni bilib-bilmasdan, tekshirmasdan ishlatgandan so'ng ular allergik reaksiya bilan qichishish yoki juda ham xunuk ravishda yuzga yoki badanga toshib ketgan toshmalar bilan bizga murojaat qilishadi. Shunday bemorlarga va aholiga maslahat bergan bo'lardimki, kosmetik vositalarni olib ishlatishdan oldin albatta sertifikatsiyadan o'tgan, qadog'i buzilmagan, tarkibi teri xususiyatlariga to'g'ri keladigan kosmetik vositalardan foydalanishni maslahat berardim. Har qanday kosmetik vositasi teriga yengil singadi va osonlik bilan qonga o'tadi. Sifatsiz kosmetika tarkibidagi zaharli moddalar ham bir lahzada inson tanasi bo'ylab tarqaladi. Shunday ekan, yuqoridagi aniqlangan holatda bojxona xodimlari tomonidan shunchaki tovarlar to'xtatib qolindi emas. Aksincha, minglab ayollarimizning go'zalligiga va salomatligiga yetishi muqarrar bo'lgan xavf-xatarning ham oldi olindi. Hozirda yuqoridagi holatlar yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.